olmadim. Man Damazda ketamanmi hozir? Kechirasiz, bir pachka dollarga damaschilarcha qaravermaydi. Ikki pachka bo'lsa olib qo'ya oladi. Ketdingmi? Endi Andijonga kelib, Damazda ketaman-da. Durdonaxon, eshikni sekinroq yoping, yurakka yopyapsiz. Xo'p, isib ketdim. Konditsioner yoqing. Damaschilar konditsioneri mana bo'ladi, yelpinib keta olasiz, meng. O'zi eng zo'r konditsioner shu-da. Menga yo'ldan muzdek suv olib bering. Muzdek soq choy beraman, 9 bo'ldi. Damaschilar o'ta ichadi uni. Choy? Ha, o'ta muzdek soq choy oladi o'zi. Yo'masa Andijonni eng zo'r joyiga olib boring. O'ta eplovmenion joyiga olib boraman. Tugez ko'rib, musha. Faqat eng zo'ri bo'lsin. Damaschilar bitta gapiradi, eng zo'r joyga olib boraman. Bu yoq uni ko'rasizda, "Uy" deb borasiz. Ketdik, tayyormisiz? Durdonaxon, aytgan joyim mana shu yerda bo'ladi. O'ta chiyban, ishaning kirasiz, yig'laverasiz. Hozir shuncha odam mani kutib olgan chiqdimi? Ya ya ya, jicha shashilib qo'yapsiz. Eshitdingmi nima deb baqirishyapti? Ko'rdingizmi? Bular meni kutyapti. Maska taqib olaman, yuron ichga kelaylik deb. Yuring, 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 yuring. Bunaqa joy ko'rmagan. Bolalar ishonmaysanlar, Durdona Qurbonova bilan ko'rishib qoldim. Sizni yaxshi ko'raman, yo'q deyman, bo'lsa o'zim ikkinchidan tashlayveraman deydi. Navro'zimali gap keldim orqam turibdi. Andijonga keluvdim. Bitta bola sizni yaxshi ko'raman deb yopishib olibdi-da. Eng zo'r joyga olib borgan desam, Navruz Mallga olib kelibdi. Lekin Andijonda eng zo'r детский площадка, eng kattasi Navruz Mallda ekan. Menga rosa yoqdi. Ey. Ye. Ha bu zalimiz bo'ladi. Gotor desa hamma biladi. Navruz Mallda ikkinchi etajida. Bolalarni ko'ryapsizmi? Anjalik bolalar. 1-2 soladi, bo'ldi, hamma baqiraveradi. Qizlar ham kelib bemalol fitnessga chiqsa ham bo'laveradi. Siz hozir bunday qilib shug'ullanib qo'yganiga qaraveryapsiz. Agar bular borib qanotini bitta chiqarsa, baqir chaqir bo'lib ketadi. Yuring, ovqatlanamiz. Shot nechi pul olibdi bizda? Uy! Bunaqa shotlarni biz qaravermaymiz, mana u. O'pdi yoring, bo'ldi. Ko'p emasmi? Damatchilarga bu ozgina degan, obedga da kira pulida bu. Deb qo'yavering, sizga ham zo'r sovg'am bor, yuring. Dudonaxon, ertalabdan beri bilyapman, yuragingizda gapingiz bor, ayta olmayapsiz. Men o'lib qolmang. Mana osharam sizga. Ashuni betimga aytib qo'ysiz bo'la oladi-yu. Dadasi? Dudonaxon, O? kal bo'lib yurishni xohlamaysizmi? Yo'q, nimaga? Qoching unda xotinim kelyapti. Sizni hali xotiningiz ham bormi? Ha, sizni ko'rib esimdan chiqarib qo'yibman-da, xotinim borligini ham. I, olma yomon urasiz ekan.